Yana ishmi, ey? Usta bo, yana ishmi deysiz? O'zi 4 kun dam olib bugun keldik ishga. Yo'q. 4 kun dam oldik, yana 2 kun dam olsak nima qilibdi? Bitta qorcha yog'madi-da, nima dedingiz? Yaxshi bo'laydi lekin. Bitta yomg'irchami yoqsa edi, bir damchani olsa edi. Vaqt o'tishi ham yomon qiyin bo'lib ketdi-da, ey. Qachon oylik tusharki-da? Usta bo, hali 29 kun bor oylik olsangiz. 29 kun? 29 kun ekan-ku, bir kun ishlammiz-ku, qat'iyani. Pul kerak-da. Pul kerak. Usta bo, bugun ishimiz zo'r bo'ldi. Obedchani qilamiz, mazza. Kim bu yoqqa basen qurdi mana bu? Ha? Usta bo, bu basen emas-ku. Nimadi bu? Ha, bu liftlarni-ku. Usta bo, obed bo'ldi, ishni boshlamaymizmi? Armaturlarni to'qish kerak. Obedga nima ovqat o'zi? Osh har kungidek palov. Ishlar qotib ketdi-ku, bir restoranda bir tandir-pandir kelmaydimi, ey? Nima? Tandir yo'q lekin. Yana ishmi, ey? Usta bo, yana ishmi deysiz? O'zi 4 kun dam olib bugun keldik ishga. Yo'q. 4 kun dam oldik, yana 2 kun dam olsak nima qilibdi? Bitta qorcha yog'madi-da, nima dedingiz? Yaxshi bo'laydi lekin. Bitta yomg'irchami yoqsa edi, bir damchani olsa edi. Vaqt o'tishi ham yomon qiyin bo'lib ketdi-da, ey. Qachon oylik tusharki-da? Usta bo, hali 29 kun bor oylik olsangiz. 29 kun? 29 kun ekan-ku, bir kun ishlammiz-ku, qat'iyani. Pul kerak-da. Pul kerak. Usta bo, bugun ishimiz zo'r bo'ldi. Obedchani qilamiz, mazza. Kim bu yoqqa basen qurdi mana bu? Ha? Usta bo, bu basen emas-ku. Nimadi bu? Ha, bu liftlarni-ku. Usta bo, obed bo'ldi, ishni boshlamaymizmi? Armaturlarni to'qish kerak. Obedga nima ovqat o'zi? Osh har kungidek palov. Ishlar qotib ketdi-ku, bir restoranda bir tandir-pandir kelmaydimi, ey? Nima? Tandir yo'q lekin.